Yig'laverma. Hozir bola kelsin, gaplashamiz. Sani hech kimga berib qo'ymayman. Yaxshimisiz? Rahmat. Nima kiyimiz ho'l? Oyim uchrashuvga quruq bormagin dedilar. Miyangiz ishlamaydimi deyman. Yo'q, bitta o'zim ishlayman. Тупой misiz? Yo'q, Murodman. To'xta, o'zim gaplashaman. Tuzukmi, polvon? Polvonni tanimayman u. Tushunmading, mayli. Uychilar yaxshimi? Uychilarni qayerdan bilaman? Gapni tushunmaysanmi deyman. Tushunaman. Bir oyda bir marta bo'ladi. 100 dollardan o'ynashadi. Uni aytmayapman, mani gapimni aytyapman. Man yo'qman u. Qayerda? Gapingizda. Bo'pti, chetroqqa o'tinglar. O'tolmayman. Nima? Загран im yo'q. Chet elga demayapman, chetroqqa o'tinglar deyapman. Короче, bu mani qizim. Menga Tohir akani qizi deyishgan edi-yu. To'g'ri, Tohir akani qizi. Sizni qizingiz qani? Mana mashi. Hozir Tohir akani qizi dedingiz-u? Qiz Tohir akaniki, men yaxshi ko'raman. Tohir akanimi? Qizini. To'xtang, eshiting. Bizani to'yimiz bo'ladi. Qachon? Bilmayman. Taxmin qilib ko'rsangizchi? 1-2 yildan keyin. Shunda 1-2 yildan keyin taxmin qilib ko'ra olasizmi? Uff, qilolmayman hech narsa. Bilaman. Xullas, bu qiz senga tegmaydi. Boya tegdi-yu. Yo'q, erga tegmaydi. Ersiz o'tadimi? Senga tegmayman deyapman. Tegdingiz-u boya. G'alchamsan? Yo'q, Murodman. Senga berishmaydi uydagilari. Tushundingmi? Uydagilari berish shart emas. Hozir urib yuboraman lekin. Shu yerdami? Asabiylashmang. Bu bilan o'zim gaplashaman. Men gaplashmayman siz bilan. Nimaga gaplashmaysiz? Yigitingiz bor-u? Menga qara, hozir uyga borib qiz yoqmadi deysan. Uygami? Adem bilan oyingga yoqmadi deysan. Uyimi? Qizni, Qaysi qizni? mani qizimmi? Tohir akani qizi-yu. Umrimni yeding, o'zlari gaplasha olaring. Ana, sizni tashlab ketdi. Qaqqa. Uff, mashga mana turibman-u, asabimni o'ynab yubording. O'ynashni yomon ko'raman. Asabimmi? O'ynashni yomon ko'raman. Jam, hozir yana gapirsang shapaloq tiqib olaman. Qatimga. Yuzingga, bu ahvolingda itam tegmaydi senga. Boya siz tegdingiz-u? Uff, maraz qurib ket.